Nega balolar chiqmayapti desak, mana qilib ilonlar yevoryapti ekan balolar. Ket. Balolar yuvib ketyapti deymiz. İlonlar yevoryapti ekan. Ha, baliq ovlaymiz, baliq. Suv past. Bu suv bilan baliq tutib bo'ladi. Cho'tirib ko'raylikchi. Bo'lib qolsa bo'lib qoldi. Bo'lmasa bo'lmaymiz. Bo'lib qolsa xursand ham bo'lib ketmaymiz. Hozircha milmillatib turibdi. Baloqlarimiz kirib yuboryapti ilonlar. Bu suvdan baliq olish erta bo'lsa kerak. Suv вообще pasayib ketdi. O'chizlardan bo'lasdi. 3 kilo oling. 2,5 kilo, 2 kilo tepasida sazanlar chiqadi. Mana ahvolni qaranglar, suvni pastligini. Tashladik endi bu. Menimcha qiyin masala. Baloq ham o'xshamaydi shekilli. Endi boshqa joyga ko'chdik. Ko'chmanchi qabila bo'lib yuribmiz. Bu yerda ham mashina singari mayda. Yeri yo'q. Suv pasayib ketibdi. Suv baland bo'lganda vashshe bo'ladi. Mashina ichidan chiqasdi baliq. İçkaridan chiqadi baliq. Shapir qilib. O'ta katta narsalar chiqardi. Afsuski hozircha jimjit. Shu deb yurib ketsaydi, poploymi? Mazza qilasdim-da. Eng mazzasi ash. Kayf orasida kayf. Oqim o'ynatyapti. Bunaqa go'zal joy kamdan kam uchraydi. Marinka, usach, sazan, karas, karib, laqqa aytgan balig'ingizdan bu. Eng qiziq joyi uryapti. Eng qiziq joyi quyosh umuman tushmaydi. Salqinda o'tirasiz. Shu maza. Quyosh tushmaydi. Go'zalligini qaranglar. Karas, kariblarda ham, karaslarda ham kattalari bor. Xudo xolisa hozir olamiz. Natija qilamiz xudo xolisa. Hozircha uryapti. Normalga uryapti. Prosta bu yer oqimligi uchun shunday qiyinroq bo'ladi. Xudo xolisa olib chiqamiz hozir. Ketdi davay. Ketdi davay. Millatyapti. Prosta urgani bilinmaydi bu videoda. Bilinadi, olib yurib ketsa bilinadi.
Laykni gumillatovringlar akalarim. Dam oladigan joy ekan. Harmani tashlab qo'yib, jayda qilib, o'sha o'rtaga shashlikni qo'yib, tarvuzni qo'yib, bijilla suvlardan ochib o'tiraverasiz. Jimjit. Hech kim yo'q. Shular tovushini eshitasiz. O'ta go'zal joy. Urayapti, lekin ayab kirib ketmayapti. Maydaroq shekilli. Alloh xohlasa natija bo'ladi bugun. Bugun natijani bombasi bo'ladi. Sidrab ket. Millatyapti. Jog'ini ham.